bilan kepishni variantimiz bir-biriga seviyasiga bo'lib kelib ketiladi, yopishib ketiladi qishli variantimiz. Mana yuqorida bitgan holati mana shunaqa bo'ladi. Yopishtirib bo'lgandan keyin to'liq holatini ham videoga qo'yib tashlaymiz. Ko'rib baho berasizlar. Hammaga rahmat. Bu oqlari bisvitni kli hisoblanadi. Bisvitni klimiz qurigandan keyin o'zini svitida shokolad bo'lsa shokolad, seri bo'lsa seri holatda qoladi. Qo'ygan kelini namlatta bilan artsa. Bisvitni kelin. Rezina molotok bilan ichida havo qolmasligi uchun tushiladi. Sizda qalinligini ko'rsangizlar 3D ko'rinishda 3 mm chiqib turadi aboydan. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu devordagi holati. Ustakamiz kelilarni nam o'roqlatda bilan artsak, lak sifatida o'tib ketadi. Lak bo'lib, bisvitni bo'lib yo'qolib ketadi.